Bizlarga do'stlar diydori nasib etsa bas deya, do'st do'sti bilan, birodar birodari bilan yayrab yayrab, yashnab yashnab, barcha o'ynaganlarga, kuyov navkarlariga, kelinni malikalariga, Qamashi rayonidan kelgan qudajonlarga, zavqi shavq bag'ishlaganlarga, fazli ahliga, ilm toliblariga, katta avlod, katta sulola, ma'naviyatdan, ma'rifatdan yuksak bo'lib, elni farzandlariga bosh bo'lib, elni farzandlariga duo berib, ana G'aybullo bobomizni, kelinki, ana shu sulolani, o'tib ketgan arvohlarni barchasini dilga joqlar ekanmiz, Erkin akamizni, ana elga saboq bo'lgan ustozlarni xonadonida bugun to'y bo'lyapti. Barcha do'stlarni bugungi to'y bilan, ajoyib lahza bilan yana bir karra muborakbod etadurmiz. Bizning qadim keksa dunyomiz onajonlar nomi bilan ulug'dir, onajonlar nomi.